Navbatdagi savol. Ustoz, bitta qiz bilan unashtirilishimiz kerak. Lekin men juda ko'p gunohlar qilganman. Ba'zida u qizga loyiq emasmikinman deb o'ylab qolyapman. Shunga qanday maslahat berasiz? Uylansam unga zulm qilgan bo'lmaymanmi? Uylanmay o'tish haqida nima deysiz? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Uylanmay o'tish noto'g'ri narsa. Islomda rahboniyat degan narsa yo'q, uylanmaslik degan narsa yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: "An-nikahu min sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Nikoh mening sunnatim, kim mening sunnatimdan yuz o'girsa, mendan emas u deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uylanishga targ'ib qildilar va o'zlari uylandilar, sahobalar uylangan. Uylanmay yurish degan narsa bizning shariatimizda yo'q, undaqa rahboniylik degan narsa yo'q. Alloh subhanahu va taolo insonni yaratdi, unga shahvat berdi, unga uylanishga g'ariza berdi. Uylanish, ko'payish bu shariat maqosidlaridan. O'zidan zurriyat ko'payishi, sizning orqangizdan duo qiladigan farzandlar qolishi bu siz uchun rahmat, ummat uchun manfaatli bo'lgan narsalardan. Shuning uchun uylaning. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam juda ham ko'p ko'rsatmalari bor bu haqda. Endi gunoh qilgan masalasiga kelsak, shuni bilingki, gunoh qilmagan odam o'zi yo'q. Endi kimdir ko'proq, kimdir kamroq qilgan bo'lishi mumkin. Bu narsalarning yechimi bitta, tavba. Siz tavba qiling: "Ey Robbim, men o'zimga o'zim zulm qildim, o'zing kechirding, birorta gunohingiz qolmaydi inshaalloh." Hadisda keladi, Hasan hadisda: "At-taibu minaz-zambi kaman la zamba lahu." Gunohidan tavba qilgan odam gunohi yo'q odam kabi bo'ladi. Go'yoki xuddi gunohi yo'qdek bo'ladi. Shuning uchun gunohga odam pushaymon bo'lib tavba qilsa, Alloh kechiradi. Masalan, zino qilgandirsiz, o'g'irlik qilgandirsiz, birovning molini yegandirsiz. Endi nima tasavvur qilish mumkin, qilgandirsiz. Hammasini yig'ib kelganda bitta shirkka to'g'ri kelmaydi. Shirkda Alloh taolo kechiryapti. Sahobalar shirkdan tavba qildi. Shirkda Alloh taolo kechirdi. Shirk kechirilgandan keyin boshqa gunohlar avlo kechiriladi. Chunki Alloh taolo va'dasi bor. Gunohlarni hammasini Alloh kechiradi. Faqat sharti hozir salomat qalb bilan, ochiq qalb bilan: "Ey Robbim, o'zing kechir meni" deb tavba qiling, gunohingiz yo'qdek bo'ladi. Inshaalloh onadan tug'ilgandek bir pok holatda bo'lasiz degan e'tiqod qilamiz. Chunki Allohning va'dasi bu narsa. Mana hadisda aytilyapti, gunohidan tavba qilsa, gunohi yo'qdek bo'ladi. Lekin sharti nima? Tavba qilsa deyapmiz. Tavbaning shartlari bor. Eng katta sharti chinakamiga pushaymon bo'lish kerak. Ya oson ekan-ku, tavba qilsa bo'ldimi? Bo'ldi, tavba bo'ldi, tavba qildik, bo'ldi desa tavba emas bu. Tavba qilgan odam birinchi rukni, tavbaning asosiy rukni, inson ichidan pushaymon bo'lish kerak va shu gunohni qaytib qilmayman deb azmi qaror qilish kerak. Qaytib qilmayman deb tili bilan istig'for aytish kerak. Qilmayman deb qalbi bilan qattiq pushaymon bo'lib o'sha azmi qaror qilish kerak. Allohga va'dalar berish kerak. Ey Allohim, bu gunohni endi qaytib qilmayman bu ishlarni deb pushaymon bo'lib, keyin solih amallarni ko'paytirish kerak. Innal hasanati yuzhibna sayyiat, hasanatlar sayyiatlarni ketkazadi. Yaxshi amallarni ko'paytiring, solih amallarni ko'paytiring. Odamlarga zulm qilgan bo'lsangiz, zulmlariga yana yaxshilik qilib ularga rozimi rizo bo'ling. Inshaalloh bu narsa hammasi o'z o'rnini topadi. Faqatgina bu yerda bitta narsa borki, masalan bir odam uylanishda qaysi narsani xotiniga aytmasligi xotinchilikka ta'sir qilayotgan darajada sizda kamchilik bo'lsa, misol uchun sizda kasallik bo'lsa, misol kasalligingiz yuqumli kasal bo'lsa, xotinga o'tadigan, bunda zulm qilgan bo'lasiz. Albatta xotinga aytish kerak yoki uylanmaslik kerak unga. Avval davolanish kerak. Agar unaqa bo'lmay xotinchilikka nima yo'q, meni o'tmishimda ko'p gunohlar qilganman desa, bo'ldi, tavba qiling bu narsaga. Tavba qilish bilan bo'ldi, hamma narsa yopiladi. Keyin tavbaning shartlaridan odam o'zini gunohini birovga ochiqlama qilib berishi shart emas. Ba'zi odamlar noto'g'ri tushunadiki, tavba qilgan odam, masalan zino qilgan bo'lsa, tavba qilishda buni yashirmay oshkor aytish kerak. Men shu ishni qilganman deb hammaga aytaveradi. Ayol bo'lsa eriga aytaveradi, er bo'lsa xotiniga aytaveradi, o'rtog'iga aytaveradi. Bu narsa noto'g'ri narsa. Bo'ldi, tavba qildingizmi, yoping bo'ldi bu narsani. Shuni ko'ming, o'zim islamang, birovga ham aytmang. Shu kechirilishga mana shu narsa yaqin bo'ladi. Shu narsani yaxshi tushunib olish kerak. Keyin tavakkal, bismillah, o'ziga munosib deb ko'rgan ayolga uylaning. Alloh taolodan xayr barakat so'rang. Allohu a'lam.